Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Biz bugungi videoda so'raganlar uchun atir narxlarini qisqacha tanishtirib o'tamiz. Hozirgi manzilimiz Andijon viloyati Shahrixon tumanidagi Rizo sovg'alar do'konidan bo'ladi. Mana bu yerda barcha turdagi erkaklar, ayollar atir va duxiylarini topa olasizlar va O'zbekiston bo'ylab dastavka xizmatlari bor. Qani, boshladik. Atirlarimiz barchasi Dubay atirlari, hammasi yaxshi. Bir boshdan sizlar bilan tanishtirib o'tadigan bo'lsak, Full Speed atirimiz bor. Evendagi 195 ming so'm narxi. Aventus 285 ming. Suspesno bor. Bu 210 ming so'm. Sheyx Arab 309 ming. Black Afgano 225 ming. Vasma elementlarimiz 169 mingdan barchasi. Bular ham Dubaydiki. Bular bor, xohlasalaring spreylari bilan savash 169 ming so'm. Tepada har xil assortimentlari bor. Yonida sprey hamda atir qo'shimcha sovg'a qilib berganda ham juda chiroyli bo'ladi. Savash 169 ming. Bular ham sprey bilan birga 169 ming so'mdan. Tepada atirlarimiz barisi hidi o'tkirroqlari, bular ham Dubaydagi 139 ming, 200 ming atrofida. Copacabana bor. 309 ming so'm narx. Full speed, o'sha full speed evendagi bu. Bu ham 195 ming, savashlar 169 mingdan. Zenitski atirlarimizga keladigan bo'lsa, Incandes bor. Evendagi bu ham narxi 115 ming so'm. Xo'p, bular bor, Lucherilar, narxlari 185 ming so'm. Shaftolili, bular gilosli. Xo'p, Hayatilar bor, bular Dubaydagi bu ham narxlari 179 ming, hidi o'tayam qiryapti. O'zbekiston bo'ylab dastavkalar bor hammasida. Eklatniki bor. Ariflame'deki 287 ming so'm. Indila 145 ming. Zaralar 285 mingdan. Senorita bor. Senorita. Senoritalar narxlari 230 mingdan. Hayat edi. Bu fasonni bir olasalaring. Hidi o'tkirroq. 195 ming so'm. Bular esa hidi priyatning sal osonroq. Hozirgi yozga yaxshi. Bular bor arzonroq variantlar. Dubaydagi emas lekin bular. Bular O'zbekistondagi 75 ming so'mdan. Sunlar bor 145 ming. Karla Bossi. Karla Bossi eklat bor. Bular 139 ming so'm. Pink dress bor 195 mingdan Dubaydagi. Versace 195 ming so'm. Dubay bu ham Todaydagi 169 mingdan. Bular bor 165 mingdan. Xo'p, kichkina atir original emaslar 469 ming. Ariflame'deki Jordan Gold Essence biladiganlar uchun bular bor. Partajor 290 ming. Eklat 215 ming so'm originali. Hop, bu bor. Pink dressda birga bir varianti. Narxi 289 ming. Barakatlar bor, har xil assortimentdagilar. Ularning narxi 180 ming so'mdan. Mission bor, Mission 485 ming so'm. JoyX bor, JoyX'larimiz arzonroq variantlari 280 mingdan. Lady bor, Lady 215 ming. Atirlarimiz hozirda shular, Rexonlar ham bor, qo'zoqlar ham bor. Mana azizlar, ushbu atirlardan birortasi sizga ma'qul kelsa, ekrandagi raqamlarga bemalol qo'ng'iroq qilib zakaz berishingiz mumkin. Xudo xohlasa, O'zbekiston bo'ylab dastavka xizmatlari bor. Xo'p, manzilimiz yana bir eslatib o'tadigan bo'lsak, Andijon viloyati Shahrixon tumani Pajarnik ko'chadagi Rizo sovg'alari do'konidan bo'ladi. Bemalol kelaverasizlar.